Bu Bangladeshdagi tekstil fabrikasi. U bir kunda bittada to'liqlayin qulab tushadi va mingtadan ortiq odamlarga go'rga aylanadi. Ukamni qutqaring. Iltimos, meni ukamni qutqaring. Zara kompaniyasining toza foydasi bu yil oldinga qaraganda 10 barobarga oshdi va 3 milliard 160 million dollar bo'ldi. Biz juda chanqardik va o'z qonimizni ichishga to'g'ri kelardi. Biz har doim tekstilda ishlaydigan odamlarni ish joyini yaxshilashga harakat qilamiz. Agar sanlarni yana bittang ishlamasalaring, hammang kaltagiysanlar. Ey hayvonlar, qatga qarayasizlar, ishla tezroq. Fabrika buzilishi bu kutilmagan narsa emas edi. Buzilishdan oldin binoni devori sinib dars ketgan edi. Tikuvchi Asha Raksana bugun esa qo'rqib ishga ham bormagan edi. Ishlaring mana hayvondan tarqaganlar. Agar hozir binoga kirib ish qilmasalaring, bir tiyin pul olmaysanlar. Bino kechasi qulamagan, hozir ham qulamaydi. U meni va yonimdagi ikkita qizni olib ketgandi. Ularni hech qaysi biri tirik qolmadi. Meni qutqarishayotganda, oyog'imni kesishayotganini ko'rayotgan edim. Biz barcha narsalarni boshqarib turamiz va har bir ishchi va klientlarning qilayotgan narsalarni ko'ra olamiz. Bangladesh dunyodagi 2-o'rinda turadi kiyimlar ishlab chiqarish bo'yicha va davlatning 87% eksporti aynan kiyimlardan bo'ladi. H&M, Zara, Benetton bu barcha firmalarning kiyimi aynan shunaqa fabrikalarda ishlab chiqariladi va agar siz o'zingizni, ish joyingizni yaxshi emas deb hisoblasangiz, bu odamlarning ishlayotgan joylarini ko'rsangiz, o'z gapingizdan tez qaytasiz. Odamlar zararli bo'lgan narsalarning ustidan oyoq kiyimsiz yurishadi, ximikatli tutunlardan hidlashadi va ularni hech qaysi biri hattoki 40 yoshgacha ham yashamaydi va bu ularning tanlovi emas, bu tanlov yo'qligi. Agar men buni xohlamaganimda ham buni qilishimga to'g'ri kelardi, chunki yashash uchun nimadir qilish kerak-ku. Yosh bolalarning fabrikalarda ishlatish haqida umuman gapirmasa ham bo'ladi. Buni qaranglar, bu juda yosh va hech nimani bilmaydi. Uni yoshi 7-8larda. Yosh bolalar yana 1-2 so'm ko'proq pul topaman deb ular ishlatayotgan kleni ko'chadagi bolalarga sotishadi. Ular esa uni chekib maza qilishadi. Meni tomog'im og'riyapti. Guruch xohlayman. Menga hech nima kerak emas. Guruch bo'lsa bo'ldi. Bu bitta davlat o'zi butun dunyoni ekologiyasini buzib kelmoqda. 8-9 yoshli qizlarni sotib, ularni qul qilib sotishadi. Bu yerdagi odamlar shunchalik bilimi kamki, kanalizatsiyada axlatlarning orasida tilla qidirishadi. Bir xillari esa shunchalik ko'tarilib ketganki, ularni davlat bosib olgan. Bu yerda bir xil odamlarning hech nimasi yo'q. Bir xillarning esa hammasi bor va bu Bangladesh. Sizlar bilan Aziz Habibullayev Togun Hiya kanalida. Videoga avans bilan like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Bu menga ko'proq sifatli video chiqarish uchun motivatsiya bo'ladi. Bir xil rasm videolarni YouTube ga yuklay olmadim. Ularni men o'zimni Telegram kanalimga yuklab qo'ydim. Togun Hiya 3 deb yoki esa shu QR kod bo'yicha o'tib bilib olishingiz mumkin. Hammaga katta rahmat. Hozir siz Daulatem shaharchasini ko'ryapsiz. Bu Bardel shahri. 1,5 mingta fohishaga bu yerda 3 mingtadan ko'proq klientlarga to'g'ri keladi va bu Niderlandiya, Amsterdamdagi Qizil Fanar ko'chalari bilan umuman solishtirib bo'lmaydi. Bu shaharchada ishlaydigan qizlarning o'rtancha yoshi 14 yoshga teng va ular o'z xohishlari bilan bu ishni qilishmaydi. Ularning yarmini o'g'irlab, qul qilib sotib yuborishgan. Qolgan yarmini esa o'zlari ota-onasi sotib yuborishgan. Qolgan bolalarni boqish uchun. Meni yoshim 8 da edi. Bu yerga tushib qolgan edi. Bir ayol menga 2 shokolad bergandi va men bu yerga tushib qoldim. Ishchilar o'z ozodligini sotib olish mumkin, lekin buning uchun juda ham ko'p ishlash kerak. Bitta jinsiy aloqaning narxi bu yerda $2 teng. Odamlar esa kontraseptivlarni ishlatishni yoqtirishmaydi. Shuning uchun bu yerda juda ham ko'p yosh bolalarni ko'rasiz va qanchalik achinarli bo'lmasa ham, ularning kelajagi ham aynan shu yerda tugaydi. Gisha ham shu vaziyatga tushib qolgandi. Onasi uni tug'ilishi bilan poyezd yoniga tashab ketgan. Maktabga u bormaydi. Shuning uchun har kuni Daulatia ko'chalarida yuradi va u jurnalistlarga aytib bergandi. Bu yerga kelayotgan klientlar menga gapirishadi va har xil joylarimga tegishadi. Bu yerda har xil odamlar mast bo'lib kelishadi va hammamizni tegishni boshlaydi. Va qanchalik achinarli bo'lmasa ham, uni hayoti baribir ham shu yerda tugaydi. Uni orzulari umuman boshqa bo'lsa ham. Meni orzuyim bu doktor bo'lib ishlash, katta uyda yashash va har juma kuni o'zim oyim bilan vaqt o'tkazish. Ham qanaqadir ma'noda u maktabga kirib, bilim olib, boshqa ishda ishlashi mumkin. Hamda Bangladeshda maktabda o'qish mutlaqo tekin. Lekin bu bolalarda bizda yo'q yana bir muammo bor. Daftarlar, kitob, ruchkalar, bular hammasini pulga sotib olish kerak. Bu yerdagi odamlarda esa hattoki oddiy ruchka olish uchun ham pullari yo'q. Men uyalmayman, men kayf qilaman va bo'ldi. Men ular haqida o'ylamayman, chunki hammamiz ham maza qilishni xohlaymiz-ku.
Va hozir siz dunyodagi eng jirkanchlik ishlardan birini ko'rdim deb o'ylasangiz, siz adashasiz. Men endi boshladim. Bu odamga qarang. U haqiqatan ham axlatlarning tagiga kirmoqda. Lekin nimaga? Juda ham oson. U bu yerda tilla qidiryapti. Bu rayon tillachilarning rayoni va tillachilar ishlar qilayotganda ularning kiyimiga tillalarni kukuni yopishib qoladi va ular hojatxonaga kirishganda ularni tilla kukunlari kanalizatsiyaga tushadi. Tilla kukun yig'ilsa, ovqat sotib olsa bo'ladi. 1-2 yil hidi sizni ko'nglingizni aylantiradi. Keyin esa o'rganib qolasiz. Men boshqa ish qilishni bilmayman. Qilgan ishimga mayna qornimni to'ldirishadi. 10 soatlab axlatni filtrdan so'ng ular 2 chelak konsentratsiya axlatini olishadi va endi uni laboratoriyaga olib borish kerak. Va ular uni mashinada emas, poyezdni tepasida olib ketishadi. Va har bir ularning safarlari hayotlariga juda ham xavfli. Chunki mashinistda na ayvarinli tormoz, na spidometr yo'q. Shuning uchun agar nimadir noto'g'ri ketsa, poyezd minglab odamlarning jonini oladi. Poyezd ozgina qaltirasa, odamlar uni ustidan tushib ketadi va oyoq qo'llarini sildirishadi. Va poyezddan tushib ketsangiz, siz kimdirning tushligiga aylanasiz. Itlar meni yeb tashashadi. Agar men poyezddan tushib ketsam, itlar meni tiriklayin yeb o'ldirishadi. Xullas, bizning oltin qidiruvchilarimiz o'zlarining kichkina laboratoriyasiga yetib kelishdi. Endi ular axlatga kuchli konsentratlarni qo'shishadi. U esa odam tanasini, ko'zini, hamma yog'ini yondiradi. Kislotadan so'ng ular o'z qo'llari bilan simobni ishlatishadi va mana natija. Kichkina oltin qo'lda ham ko'rinmayapti va bu tillaning narxi atigi $11 teng. Uni esa 3 kishiga bo'lishimiz kerak. Bu deganim $3,5 O'zbek puliga esa 42 ming so'm. Va endi hozir aytib beradigan gaplarimni yaxshilab eshiting. Ularga ishonish, qo'shilish va hattoki tasavvur qilish ham qiyin. Lekin bu haqiqat. Bu translar ularni hijra deb nomlashadi va bu musulmon translar. Va bu qanaqadir bitta ikkita odam emas. Bangladesh davlati ularni 3-jins qilib haqiqatan davlat tomonidan qabul qilishgan. Ular uchun alohida masjidlar qurilgan. Ularni boshqalardan alohida ko'mishadi va hijrani hattoki ishga ham olishmaydi. Shuning uchun ular mashayniklik va fohishalik bilan shug'ullanishadi yoki esa oddiy odamlar bilan tilanchilik qilib pul olishadi va odamlar pullar bo'lmasa ham ularga pullarni berishadi. Ular bizni la'natlashi mumkin. Bu erkak ayollar haqiqiy sehrgarlar. Bu esa translarning imomi. Unga qancha qiyin bo'lsa ham, haqiqatni bilsa ham, qo'rquv tufayli u ularni hurmat qilishiga to'g'ri keladi. Din bo'yicha hijralar bu oddiy musulmonlar. Bizning eng muhim ishimiz bu Qur'onni o'rganish. Bangladesh hayotini chiroyli qilib aytsam, tirik qolishga harakat qilayotgan odamlar. Bangladesh aholisini VPS bir kishiga $2,5 ga teng. Bangladesh Rossiyadan 121 baravar kamroq bo'lsa ham, u yerdagi aholisi Rossiyaga qaraganda 30 milliontadan ko'proq. Lekin xuddi shunaqa Xitoy, xuddi shunaqa vaziyatda VP odamlarga $12,000 ga teng bo'layapti. Korrupsiya esa 180 ta davlatning ichida 149-o'rinda turadi. Ham sonlardan zerikkan bo'lishingiz mumkin, lekin sonlar haqiqatni ko'rsatadi. Bangladeshning 48% aholisi umrini davomida yetarlicha ovqat yemaydi. 30% qizlar 15 yoshgacha erga tegib ketishadi va bu dunyodagi eng katta yosh bolalarning uylanadigan davlati deb hisoblanadi. Va 15 yoshgacha degani 15 degani emas. Masalan, bu qizning yoshi 14 va uni 1 yoshlik bolasi ham bor. Bola tug'ilayotgan paytida bizni uni davolashga va tug'ishga ham pulimiz yo'q edi. Bola tug'ilishi menga juda ham qiyinga tushgan edi. Oilalarda esa hech qanaqa sevgi yo'q. Qizlarning ota-onasi o'z bolasini kim ko'proq pul bersa, o'sha yerga sotib yuborishadi. Bu yerda bolalarning narxi o'rtancha $250 ga teng. Ularni sotib olib, ozgina katta bo'lgandan keyin fohisha qilib ishlatishadi. Pullarni chiqarib olish uchun. Va hamda Dakka shahri, Bangladeshning poytaxti, dunyoda 2-o'rinda turadi, eng kir shaharlarning ichida. Bu yerda siz hamma joyda axlatlarni va siydiklarning hidini his qilasiz. Va albatta bunaqa ekologiyada odamlar juda ham tez kasal bo'lishadi. Uzoq hayot ko'rishmaydi va barcha kasalliklar rivojlanishiga yordam beradi. Hozir siz dunyodagi eng kir davlatlarni ko'rishingiz mumkin va top 10 ga kiradigan davlatlar bu Indiya, Pokiston va Bangladesh. Va bu 3 ta davlat nafaqat o'z davlatini, balki butun dunyoni ekologiyasini buzyapti. Va nafaqat oddiy yerni, balki suvni ham. Hozir siz kemalarni qabristonni ko'ryapsiz. Bu Chittagondagi qabriston va har bir kemaning 10% vazni bu asbest, neft va boshqa zararli moddalar. Ular suvda turgani uchun yonidagi barcha narsalarni yo'q qilishdi va bu haqiqiy ekologik falokat. Va bu juda ham tez rivojlanib kelmoqda. 10 yil ichida bu yerda 25 tadan ortiq baliqlarning turi vafot etgandi. Ha, bu yerni juda ham ko'plar tark etishga tushdi.
bu joyni qarzlar to'lash uchun sotib yuborishgandan keyin. Davlat ekonomikasida ishlaydigan odamlar esa qoralarni olib, o'z ko'zlarini tagida bo'layotgan narsalarni tan olishmayapti. Bitta narsani tushuning, suv qanchalik zaharlanganini bilish uchun buni ustidan tadqiqotlar qilishimiz kerak. Tadqiqotlar ko'rsatadi, bu yerda suv zararligi barcha normalardan oshib ketganida va butun dunyoda bunaqa suv zaharlangan deb hisoblanadi va bu bilan nimadir qilish kerak va qancha tezroq qilsak shunchalik yaxshi. Ha, lekin aniqroq bilish uchun biz o'zimiz ham tadqiqotlar qilishimiz kerak. O'zi pora, korrupsiya bu har bitta davlatda bo'ladigan narsa. Qaydadir kamroq, qaydadir esa ko'proq. Va hozir ham yangiliklarda juda ham ko'p odamlar korrupsiya bilan tutilganini ko'rib kelyapmiz. Lekin Bangladeshda tepada turgan odamlar shunchalik pora olishadiki, tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Sizning to'g'ringizda yer resurslari ministri Zaifa Zumani Chondxuri, uni davlatida 50% odamlarni hech qanaqa uylari yo'q, lekin uni hayotida esa hamma narsa bor va u kayf qilib yashab kelmoqda. Jurnalistlar uni Britaniyada 350 tadan ko'proq uyni topishdi. Dubayda yana 56 ta, New Yorkda, Manhattan'da, Pekinda, Amsterdamda, Parijda, Singapurda, Malayziyada va bu faqat jurnalistlar topolgan narsa va bu hammasi bitta ministrga tegishli. Mana Operning rayonida juda ham zo'r penthausim bor. Dubay molining yonida va yana men villa sotib oldim o'zini plaji bilan. Mana Singapurda, Malayziyada mulklarim bor. New Yorkda, Manhattanda ham. Bangladesh qonunlari bo'yicha hech kim davlatdan $12,000 dan ko'proq pul miqdorini olib chiqib keta olmaydi va albatta Britaniya ham bu qonunlarni bilishadi. Lekin qanday qilib bu odamlar shunchalik ko'p pullarni olib chiqib ketishgan? Menda Dubayda bizneslarim bor. Biz mol-mulk sotamiz. Biz pullarni Bangladeshdan birinchi Dubayga olib kelamiz. Dubayga esa ular qanday qilib pullarni olib kirishgan? Dubayliklar Bangladeshdan kelgan odam bilan yaxshi savdolashadi va yaxshi qabul qilishadi. Dubayga umuman farqi yo'q. Qayerdan pul topganingizni, odam savdosi bilan shug'ullanganmisiz, fabrikada yosh bolalarni ishlatganmisiz, ular bu narsaga qarab o'tirmaydi. Videolarni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Odamlar pochka pullar bilan Dubayda uylar, mashinalar sotib olishadi. Dubay pul qayerdan deb so'rab o'tirmaydi. Bu rasmda ministr va davlat boshlig'i premier ministr bilan Shayx Kazino, u o'z yordamchilari qanday pul topishini biladi. Ha, u meni biznesim haqida biladi. Hattoki 2007-yil Shayx Kazino 1 yil korrupsiya uchun qamoqxonada o'tirib chiqqanda. Mana shu videoda u H&M generalniy direktori bilan gaplashib kelmoqda. Xuddi shu kuni ularning fabrikasi qulab tushganida. Mendan so'rashdi: "Sinim, sen yashashni xohlaysanmi yoki qo'lingni saqlashnimi? Menga qo'lim kerak emas, meni qutqarib qolinglar." Va bu ikkita odam mazza qilib kulib kelmoqda. Bir oyda $38 pul topish, hattoki ko'pligi haqida va oyligini pasaytirish haqida gaplashayotganida. Bilishingiz uchun, aynan shu payt $38 dunyodagi eng kam ish haqiga to'g'ri kelardi. Va 2024-yil Bangladesh aholisi buni chidashdan to'xtatishdi va mitinglarga chiqishdi. Millionlab odamlar korrupsiya, odam savdosi va ularning hayoti bir tiyinga olinmasligi zerikkanida. Shayx Kazino qonuni bo'yicha davlatda internet, poyezd, samolyot hammasi to'xtatilganida. Politsiya xohlagancha mitingga chiqqan odamlarni o'ldirishi mumkin edi. Yuzlab odamlar vafot etadi va 10 mingtadan ko'proq odamlar qamoqxonaga yuboriladi va bu rekord edi. Bu bolaning ismi Rahat va bu rasm uni o'limidan 10 sekund oldin olinganida. U adashib o'lib qolmaganida. Uni politsiya xodimlari otib o'ldirishganida. Davlat boshlig'i qarori bo'yicha bu o'qni olish uchun davlat mendan soliq olganida. Va bu yordam beradi. Shayx Kazino o'zini shaxsiy vertolyotiga o'tirib Indiya tomonga qochadi va odamlar davlat boshqaruviga yangi odamni chiqarishadi. Minglab premiyalarga ega Muhammad Yunus u gapirib o'tirmaydi va qiladi va hozir emas, 11 yil oldin boshlaganida. Muhammad Yunus bank egasi edi va u ijtimoiy biznesni ochadi. Bu usulda bank emas, oddiy odamlar pul topadi. Meni niyatim ko'proq pul topish emas. Meni eng katta xohishim bu muammolarni yechish. Va men bu odamlarning muammolarini hal qilish uchun beg'araz ijtimoiy kompaniya deb nomladim. Muhammad Yunus kambag'al odamlarga kreditlarni berishni boshladi. Boshqa boy odamlar uni ustidan kulardi. Chunki kambag'al odamlar kreditlarni qaytarib bermaydi-ku. To'g'rimi? Lekin haqiqat umuman boshqacha edi. Kredit olgan odamlarning 95% kreditni o'z vaqtida qaytarib bergan edi. Va Muhammad Yunus endi ayollarga ham kredit berishni boshladi. Birinchi bo'lib u boy ayollarga ham kredit berayotgan edi. Dunyoda boshqa davlatlarda qiz bola, o'g'il bolalarga kredit berish farqi yo'q, lekin Bangladeshda emas. Buni ham bajargandan keyin Yunus kambag'al ayollarga ham kredit berishga tushdi va bu tufayli davlatda 100 mingtadan ortiq yangi ish joylari paydo bo'ldi. 100 mingtadan ko'proq ayollar
pul topishni yangi usullarini topishdi va hozir bankdan pul olayotganlarni 97% bu ayollar va hamda bolalar tug'ilishi ancha pasayganida. Chunki ayollar faqat fohishalik emas, boshqa ishlar bilan ham shug'ullanishni boshlaganida. Xitoyda esa bolalar tug'ilishini kamaytirish uchun millionlab ayollarga sterilizatsiya qilinganida. Va Yunus bu bilan to'xtadi deb o'ylaysizmi? Keyinchalik u sog'liqni saqlash va sug'urta bo'yicha kompaniyalarni ochadi va nafaqat Bangladeshda, balki butun dunyoda. Muhammad Yunus 10 yil oldin haqiqiy erkak edi va hozir u o'z davlatini boshqarib kelmoqda va cho'qqilarga chiqarmoqchi. Va Muhammad Yunus qanday shunaqa yaxshiligini tushunish juda ham qiyin, chunki haqiqiy milliarderlar Bangladeshda umuman boshqacha. Bu odamning ismi Musa bin Shamir. Uni qo'li va qo'lida kuchi bor, lekin u bu ishni qilgisi kelmaydi va unga ovqatni ham og'ziga solib qo'yishadi. Juda ham boysiz. Bu degani, men xavfli darajada boyman. Bu yerda juda ham ko'p sizning rasmiylaringiz bor ekan. O'zingizga qarashni yoqadimi? Ham bir xil payt. Birinchi pullarni u odam savdosi va qurol savdosidan topganida. Hozir uni bank shotida 7 milliard dollardan ko'proq puli bor. Uning ruchkasi, soatlari, kiyimlari va hattoki remeni ham brilliantdan qilingan. Va reportyor unga savol beradi. Sizni xalqingiz 24 ga 7 ishlash kerak. Shunday tirik qolib, ovqatga pul yig'ish uchun. Bu haqida nima deb o'ylaysiz? Ular erinchoq. Ular ishlashga harakat qilishmaydi. Ular faqat tekinga ovqat yeyishni xohlashadi. Harakat qilishmaydi, maqsad qo'yishmaydi va ishlashmaydi. Musa bin Shamir reportyor bilan gaplashayotganida 90% vaqtida o'zi qanchalik boyligi haqida va qanchalik davlatga foyda olib kelish haqida aytib beradi. Lekin unga siz hamma pullarni offshorlarga chiqarib soliq to'lamaysiz deganda, endi uni javobini eshiting. Men xohlamayman. Agar biznesda soliq to'lamas usuli bo'lsa, men o'sha usulni tanlayman. Bangladesh bu shunaqa davlatki, uni oddiy misol qilib ishlatsa bo'ladi. Qanday qilib korrupsiya va odamsizlik davlatni umuman buzib tashlashi mumkin. Barcha muammolarni hal qilsa bo'ladi. Muhammad Yunus esa endi 2 yil davlat boshlig'i bo'lib kelmoqda va bunaqa kam vaqt ichida davlatni mutlaqo o'zgartirish juda ham qiyin. Sizlar bilan Aziz Habibullayev Togun Here kanalida edi. Videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lib qo'ying. Bu menga ko'proq sifatli video chiqarish uchun motivatsiya bo'ladi. Bangladesh haqida qolib ketgan rasm videolarni o'zimni Togun Here 3 Telegram kanalimga yukladim. Hammaga kattakon rahmat.